yettinchi savolga qaraymiz qanday ikki xil oksidlanish darajasidagi yod atomning elektron formulalari inert gaz ksenon va palladiyning elektron formulasiga o'xshash bo'ladi u uchun biz birinchi bo'lib yodni tartib raqamini bilishimiz kerak yodni tartib raqami 53. uch yodniki ellik uch bizda de ksenon deyapti ksinonniki ellik to'rt palladiyni esa 46 ga teng ekan ana endi elektron ularni sonini bilib oldik qachon deyapti mana shu yod normal holatda yod ikki xil okshlanish darajasida yod atomni elektron formulalari inert gaz ksenon ya'ni mana bunga o'xshab qoladi deyapti va palladiyda elektron formulasi o'xshash bo'ladi deyapti u uchun yod ksenonga o'tish uchun bitta elektron olish kerak bitta elektron sa ellik to'rtta elektron bo'lib kseinonga o'xshab qoladi palladiyga o'xshab qolish uchun esa ellik uchta elektron bo'ladigan bo'lsa yana yettita elektronni yo'qotish kerak ya'ni bu degani yodni oksislanish darajasi minus bir bo'ladigan bo'lsa ya'ni bitta elektron olgan bo'lsa ksinonga o'xshab qoladi va yettita elektron yo'qotgan bo'lsa ya'ni plyus yetti bo'ladigan bo'lsa palladiyga o'xshab qoladi demak to'g'ri javob d javob bo'ladi